Barchangizni ko'rib turganimdan xursandman. Men bu varaq bo'lsa, hozir men kecha kuni kompyuterdan chiqarsam, anaqa rangim tugab qoldi deb rangsiz qilib chiqarib berdi. Xullas, men buni kabinetdaman. Shunga yozasiz, yozib bo'lganingizdan keyin telefonni ham rosa burchakka taqabman, qisilib yurib. Buni yozib bo'lganingizdan keyin men bu orqasiga markazga hozir kamerani yoqqa qarataydi. Markazga tochka qo'yib turib, keyin o'sha joydan chizishni boshlaysiz-da. Istalgan shaklda, o'sha men ruchkam sovug'da turib nima qilib. Tushundingizmi? Shunda menda mana shunaqa har xil nima chiqishni boshlaydi. Tushundingizmi? Xuddi shunaqa qilib chiza olasiz. Bu sizni onging'izdagi o'sha chiqqan narsaga nisbatanga nimalaringiz chiqib ketadi. Ya'ni ham ikki taraflama ishlaymiz-da, uch taraflama ishlaymiz. Bu yerda ham eshitasiz, ham yozasiz, ham chizasiz. Bu juda katta yordam beradi. Keyin men unaqa banklab keldim. Bugun vazifalar bor. Xullas, men banka siz shunaqa bankada qilsangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana bunaqa butilkada qilsangiz bo'ladi-da. Ya'ni shunaqa ichi ko'rinadigan butilkada qilsangiz bo'ladi. Bunga ham o'sha varog'ni bunchacha qirib olib turib, shu joyiga yoziladi. Bu suv ilohiy xususiyatga ega. Har bir qultimi meni ichimni nurga to'yintiradi, sevgiga to'yintiradi deb mana bu joyiga anaqa yozib chiqasiz. Misol uchun siz nimadan olayotganda nima olsangiz ham o'qiysiz-ku, sostavda nimasi bor-da. Misol uchun pechenye olsangiz, unga yoziladi un, sut, qum, yana nimadirlar deb yozilgan bo'ladi. Keyin siz nima yeyotganingizni bilib ichasiz. Bu yozganimiz, bu aynan o'sha suvimizni ilohiylashtiramiz-da. Siz unga ertalabdan o'sha Fotiha surasini o'qiysiz. Ovozim pastmasmi? Yo'q, ovoz yaxshi. Ertalabdan unga Fotiha surasini o'qib turib, misol uchun mana bunga dam solasiz-da. Dam solib qo'yganingizdan keyin hali yozuvni o'qib turib ichorasiz. Shunda bu ikki hissa xususiyati oshadi siz ichayotgan suvni. Men yozib beraman, o'zingizni holatingizdan kelib chiqib qo'shsangiz ham bo'ladi. Nimalar haqida yozishimiz, misol uchun har bir ichayotgan qultumingizda ichingizga oppoq nur kirayotgandek his qilib ichasiz. Ana issiq suv ichiladi-yu, ilmiliqdan issiqroq. Shu paytda insonda qandaydir bir boshqacha bo'ladi, bilasizmi? Mazza qilib ichasiz-da, rohatlanib ichasiz. Ko'pchilikda bor-da, balkim sizlarda ham shunaqa bo'lishi mumkin. O'sha rohatlanib ichayotgan paytingizda sizda o'sha alfa holati bor, alfa holatda bo'lasiz, ya'ni euforiya holatiga tushadi. Shunda ham siz o'sha his qilib, shunaqa qilib ichayotgan paytingizda ham unga Fotiha surasi o'qilgan, ham unda o'sha yozib qo'ygansiz. Bu suv meni har bir ichimdagi bloklarimni eritish xususiyatiga ega. Bu suv meni pullarga nisbatanga yopilib qolgan barcha hislarimni yuvib tashlash xususiyatiga ega deb. Bu suv turmush o'rtog'im bilan sevgida munosabat qura olmasligimni eritib yuborish xususiyatiga ega. Tushuntirib bera olyapmanmi? Holatingizdan kelib chiqib yozasiz. Hozir kimda holat pul bilanmi, mashina ololmayaptimi yoki uy ololmayapsizmi-da, ya'ni o'zingizni xohlagan uyingizda yashay olmayapsizmi? Xullas, nimada sizda to'siqlik bor-da. Xohlaysiz, ammo u sizga kelmayapti.
sababi sizda bu yerda ham karma dasturlari bo'ladi, ya'ni juda ko'p xohlaysiz, lekin kelmaydi. Ya'ni bu suvni energiyaga to'yintirishni bilsanglar kerak. Hozir kimni imkoniyati bor suv olishga? Ertalabda yozaman deb yozmadim. Hozir tushuntirib o'tib ketaman. Xullas, bizda har birimizda energiya mavjud. Bizda energiya har doim bor. Hozir siz mana bu energiyani qo'lingiz bilan ish qilganingizda, bugun nazariy bo'ladi darsimiz. Qo'lingiz bilan rosa ish qilganingizda kaftlaringiz qiziydi. Harakat qilib ko'ring ketimdan. Hozir men chat o'qilmayman. Xudoyim, chatni o'qiy olmayman. Shuning uchun chat yozmanglar. Kamerada yoqib qo'yganman-da, shuning uchun yozmanglar. Gapinglar bo'lsa, savol bersam mikrofonni yoqib berasizlar. Xullas, mana bunaqa qilib ish qilasiz qo'lingizda. Ish qilganingizda energiya hosil bo'ladi. Energiya hosil bo'lgandan keyin bu energiyani xullas men qizishni boshladim. Endi juda tez bo'ladi. O'sha energiya paydo bo'lishni boshlaydi. Xohlasangiz bunday qilib ko'rsangiz bo'ladi. Mayda tuklaringiz tepaga ko'tariladi. Ayni keyin shunday qilganingizdan keyin haligini chuqur nafas olib turib ish qilamiz-da. Chuqur nafas olib turib ish qilib turib, haligini xayollaringizni yo'naltirasiz shu energiyaga. Nima xohlaysiz? Qanaqa munosabat xohlaysiz? Turmushga chiqishni xohlayman, farzandlarim bo'lishini xohlayman, boy badavlat, shunaqa xususiyatda, shunaqa ko'rinishga ega erkakda, shunaqa qilib aytasiz. 15 soatlik uyim bo'lishini xohlayman deb xayolan o'sha energiyani ichiga tasavvur qilgan narsangizni shu qo'lingizni ichida kino bo'ladi-yu, xuddi shuni shu qo'lingizni ichida tasavvur qilgan narsangizni qo'lingizni ichida bo'layotganini tasavvur qilasiz. Va bu narsani xohlasangiz, men hozir ham bordim, energiya bor qo'limda. Xohlasangiz o'sha narsani rosa chuqur his qilib, o'sha xohlagan narsangizni shu energiyaga kirgizib turib, qalbingizga kirgizib turib, buni borliqqa topshiraman deb borliqqa topshirib yuborsangiz bo'ladi. Bo'ldi. O'ylamaysiz, qachon keladi, qayerda keladi, kim tomonidan keladi. Yagona yaratuvchimga topshiraman deb topshirib yuborsangiz bo'ladi. Ya'ni o'sha birinchi qalbingizga kiritasiz-da. Undan keyin qo'lingizni shundoq tepaga ko'tarib turib, yaratuvchiga topshirib yuborasiz. Bu ya'ni o'sha energiyani siz energiyaga to'yintirasiz-da. Ya'ni shunaqa gap bor-ku, xayoling qayerda bo'lsa, yaratilinish o'sha joyda bo'ladi. Kimni ko'p eslasang, o'sha insonga energiyang ketadi. Nima haqida ko'p o'ylasang, energiya o'shanga ketadi. O'tmishni o'ylasang, o'tmishga energiyang ketadi. Misol uchun sizda kameraga tiqilyapman. Misol uchun sizda o'tmishda xatolar bo'lgan, ayblar bo'lganda, ya'ni sizni talaffuzingizda. Siz nima qilasiz? O'sha o'tmish xayolan o'tmishga borib, kecha bitta ishtirokchi ham savol berdi-yu, nimaga? Men ko'p urushaman, xayolimda, o'shanda shunaqa demoqman, shunda o'sha paytda shu inson menga shu gapni aytgan. Agar men boshqacha yo'l tutganimda u aytmas edi deb, u xayolan o'zi bilmasdan holatda o'sha energiyani o'tmishga borib, o'sha mavhumda yo'q u narsa. Qorong'ulikda o'tmish. O'sha joyga borib, u uni o'nglamoqchi bo'lyapti-da. Yo'q narsa bilan o'sha tugagan, yakunlangan narsani u borib o'nglamoqchi bo'lyapti. Va bu yerda aql rosa qiynalib qoladi-da. Aql uchun bu tushunarsiz holatda, chunki aql mana bu ko'rgan narsasi, mana bu stakan ichida suv bor, buni ichsang chanqaging qonadi degan narsani tushunadi. Bu suvda xotira saqlanadi. Bu xotirani ichsang, bu xotira seni ichingga tushib, butun tanangga bu xotira yoyiladi va bu hayotingga ko'chib o'tadi, ya'ni tashqi dunyo
ichki dunyoni aksi degan narsani aql qani deydi, qanaqasiga deydida. Siz o'sha aqlingizga tushuntirish uchun siz fikrlaringiz bilan fikrlashingizni shunga yo'naltirishingiz kerak. Ya'ni fikrni o'zgartirishingiz kerak. Fikrlaringizni ham o'zgartirishingiz kerak. Xulosalaringizni ham o'zgartirishingiz kerak. Shunda u aqlda bu narsaga, ya'ni ishonch paydo bo'ladi. Ya'ni aqlan ham harakat qilasiz, ham jisman, ham ruhan harakatni boshlanadi sizda. Bu narsa kirib kelishiga biz juda ko'p narsani, misol uchun bitta qiz aytyapti-da, men hozir oyiga 5,000, 4,000 dollar topishni xohlayman deyapti. Xohlayman dedi. Endi so'radim, siz hozir qancha topasiz desam, 300-400 dollar deyapti. U hozir 300-400 dollar topayotganidan 3 hissada, kerak bo'lsa 4 hissa ko'pini xohlayapti. Endi aytdim, qachondan beri har oy 5,000-4,000 dollar topishni xohlayapsiz desam, 6 oy yozdan beri deyapti. Iyuldan beri shuni xohlayapman deydi. Nimaga shu iyuldan beri shuni topmadingiz? Bo'lmasa, mana shuncha oydan beri xohlayapsiz ekan, nima uchun topmadingiz desam, bilmayman, shunga savolni sizdan so'rayapman deydi. Sababi aql tushunmaydi-da. Bu aql tushunish uchun siz fikrlaringizni o'zgartirishingiz kerak. Fikrlaringizni, masalan, fikrlaysizda hozir menda masalan 300 dollar pulim bo'lsa, har oy topayotgan bo'lsam, 5,000 dollarga ko'tarilishim uchun mana etaplarda qilishim kerak deb ko'rib chiqasiz. Bunga aql yetmasa, aql kuchsizlik qilsa, ozaytirasiz, 5,000 ni kamaytirasiz. 1000 gacha tushirasiz. Keyin yana hisoblaysiz. Aqlingiz yetadimi shunga? 1000 oyiga 1000 dollar topishga aqlingiz yetadimi? Shuni ko'rib chiqasiz. Shunda ham yetmasa, 90 ga, 80 ga kerak bo'lsa tushirasiz. Aql yetgunicha tushirasiz. O'zi to'xtaydi. Yo'l bunaqa variantlarni sizga ko'rsatib beradi. Mana bunaqa variantlarni ko'rsatib beradi. Moxonaga kiramiz, bo'lmasa monga kiramiz, keyin buni qilamiz, keyin buni qilamiz. Keyin oyiga 100,000 chiqadi. Shundan keyin aql mana bu yo'llarni bosib o'tish uchun real hayotingizda harakat qilishni boshlaydi. Shuning uchun hayolpast bo'lib, oylab yillab vaqtingizni hayotingizga o'zi kirib kelishi mavhum bo'lgan narsalarni o'ylayotgan bo'lsangiz, hozir erga tegmagansiz, lekin juda ham chiroyli kelishgan erkakni xohlayapsiz. Yoki bo'lmasa qanaqadir bir ishxonada ishlashni xohlaysiz, lekin u ishga qaysi yo'llar bilan borishni bilmayapsiz. Yillar bo'yicha o'ylayapsiz-da. Yillar bo'yi xohlayapsiz, lekin bu narsa sizga hayotingizga kelmayapti. Sababi qadamlarini o'sha u katakdan bu katakka, bu katakdan u katakkada masalan qadam 1, 2, 3, 4, 5 qilib qadamni siz ko'rsatmayapsiz. Bu o'sha qadamlar ko'rsatilmayotganini ham bu sizni o'sha genetikangizga bog'lashimiz mumkin. Sizni o'sha mas'uliyatsiz harakat qilishdan qo'rqadigan, siz boy bo'lib ketishdan qo'rqadigan, agar qachonlardir siz boy bo'lib ketgansizda, ya'ni qaysidir ajdodlaringiz qachonlardir boy bo'lib yashagan, lekin uni boyliklarini tortib olgan, uni boyligini tortib butun oila a'zolarini yoqib tashlagan, o'ldirib tashlagan, yoki bo'lmasam o'sha bitta sizga tegishli bo'lgan ajdodingiz tirik qolgani, uni yanada qolganlarini qatl qilganda, shunda boylikka nisbatan blok hech qachon boy bo'lmayman. Agar boylik shunaqa bo'ladigan bo'lsa, qashshoq yashaganim yaxshi deb qabul qilib qo'ygan qarorlari ham shunaqa og'riqda qaror qiladi-da ular. Shunaqa holatlari ham bizga yetib keladi. Mana shuning uchun ham
O'sha karma darajasida dasturni o'zgartirish uchun xulqni o'zgartirish muhim deb aytdim, to'g'rimi? O'sha xulqingizni o'zgartirasiz. Siz sanab o'tira olmaysizda, sizni aqlingiz, umringiz, vaqtingiz yetmaydi. Erim bilan munosabatim karma bilan bog'liqmi, enamni dasturi bilan bog'liqmi, yoki otam bilanmi, yoki katta buvam bilanmi, yoki haligi boshqa men tanimagan qaysidir bir o'sha yetti pushtimni qaysidir biridagi muammo bormi deb. Xo'p qizim, tushir qaysinisi? Salon nasibingiz ish qo'yganman, lekin sizdan qo'yib yo'q qo'ygin. Shu sababdan qisqa qilamiz, sababi darsimiz ham 7 kun. Siz tushuntirib bera olyapmanmi? O'sha o'ylab o'tirmaymizda, bilamiz, his qilamiz, qayerdandir borda bizda. O'zingiz harakat qila olmayapsizmi? Sizda hozir harakatingizga yarasha natija ham bo'lmayaptimi? Maqsadingizga yetayotganingizda уже chekinib orqaga qaytib kelyapsizmi? Demak, sizda shunday dasturlar bor. Siz bu bilan boshingizni qotirmaysizda. Men shu narsani yaxshi ko'ramanda. Xo'sh, bizda shunaqa blog bor ekan. Bu kimdandir kelibdi-da, katta buvadan kelganmi yoki enamizdan kelib qolganmi yoki kino ko'rib o'tirganimizda Esmeraldadan kelib qolganmi-da yoki Ramayanadagi Sitadan kelib qolganmi? Kavlashga umuman keragi yo'q bu narsani. Siz bilasiz, o'xshamayapti, harakatingizga yarasha natija bo'lmayapti, rejalar tuzyapsiz, oldinga ketolmayapsiz o'sha maqsadingiz bo'yicha-da. Xo'sh, demak blok bor. Qayerdadir, hayotdanmi, gendanmi, DNKdanmi bor. Xo'sh, endi nima qilish kerak? Tezroq marraga yetish uchun nima qilish kerak? Chunki hayot shiddat bilan rivojlanayotgan paytda o'tirib olib o'ylanishga umuman hojat yo'q. Oldinga ketish kerak, oldinga keta olishingiz uchun siz albatta mana bunaqa kvadratga yozasiz. Hozir va shu onda men har oy $5000 topishim uchun nimalar to'sqinlik qilyapti? Yozib chiqasiz. Biz ishlayapmiz. Xo'sh, nima qilish kerak? Orqani kavlamayapmiz. Qayerdan kelgan deb hech kimni ayblamayapmiz. Hech kimni bir nimaga kirib ketmayapmiz. Bugunimiz bilan ishlayapmiz. Hozir va shu onda yashashimiz uchun biz bugun nima qilsak yaxshi bo'ladi. Shu bilan ishlaymiz. Yozasiz. O'zim ishlayapman. Ishim yo'q. Har oy $5000 topishim uchun menga g'oya yo'q. G'oya bo'lsa ham harakat qila olmayman. Buncha ish topsam ham men ulgurmayman. 1 tonna chiqadi. 1 tonna vaziyat chiqadi. Sizdan nima uchun har oyda sizda $5000 yo'qligi haqida ishlab ketamiz. Va men bu suvdan suvni tugatib qo'yayda. O'sha energiyani siz yuqoriga yuborasiz. Yozasiz, kerak bo'lsa birinchi yozib chiqasizda, yuqoriga yuborasiz, yozasiz, yuqoriga yuboraverasiz. Ishlayapmiz-da biz. Akaga men bu suvni olasizda, o'sha kaftingiz orasiga, o'sha qo'lingizni ishqab turib, energiyaga to'yintirib olib turib, his qilasizda, bir-biriga tortilinadi. Ko'p quloqsangiz bo'ladi. Undan keyin men bu suvni qo'yasizda, haligi suvga kirgizasiz. Shu suvga kirgizasiz xayollaringizni. Butun xayollaringizni menda shunaqa bo'lyapti deb o'sha yashab o'tib hozir bo'layotgandek qilib tasavvur qilib shu narsaga kirgizasiz. Nima xohlaysiz? 15 soatlik uyday xohlayman, oppoq chiroylik xohlayman deb turib haligi suvni ichib olsangiz bo'ladi. Bunda o'sha
aytgan xotira shu suvga kirib ketdi va bu ichganimdan keyin bu tanamda tarqaladi va o'sha tashqi dunyo ichki dunyoni aksidek sizda namoyon bo'lishni boshlaydi. Ya'ni hayotingizga kirib keladi. Siz ichingizga kirgizishingiz kerakda. Ichki dunyoni o'nglashingiz kerak. Ichki dunyoni tozalashingiz kerak. Undan keyin bugundan boshlab siz uylaringizni tozalayotganingizda misol uchun o'yinchoq ko'ryapsizmi? Bu meni o'g'limni gajiydigan o'yinchog'i. Hozir ha deb e'tiborimni tortyapti-da, shuni olib qo'ygim kelyapti. Shunda men boraman-da, o'sha men gashimga tegayapti, bunday o'tirsam, ko'zim shunga tushyapti-da, o'zimga qaramayapman-da, o'shunga qarayapman. Hozir men o'rnimdan turaman. Hayotimga har oy 100 ming dollar pul kirib kelishiga to'siq bo'lib turgan blokni olyapman deb turib, o'shani olib o'yinchoq soladigan idishiga soqqanman. Xuddi shunaqa qilib. Uyingizni yig'ishtirayotganingizda sizda hozir nima bor? Nima yetishmayapti-da, hozir pulni aytaylik. Men bugun umuman ayollar mavzusini ko'tarmoqchi edim. Har qancha ayollar mavzusiga burilmoqchi bo'lsam, pulga to'xtab qolyapman. Demak, pul mavzusini haqida gaplashamiz. Shunday qilib, uyingizni yig'ishtirayotganingizda, har bir xonasini yig'ishtirayotganingizda meni hayotimga har oy shuncha pul kirib kelishiga to'sqinlik qilayotgan to'siqlarni olib tashlayapman deb tozalaverasiz, yig'ishtiraverasiz. Kir yuvasizmi, idish yuvasizmi? Meni hayotim mo'l-ko'l bo'lib, serobgar bo'lishiga to'siq bo'lib turgan barcha kir xayollarimni, pulga nisbatangi kir fikrlarimni yuvyapman. Shunday qilsangiz-da, rosa ko'p bloklarni ochib tashlagingiz keladi. Bir yillardan changlar topib artib olgingiz keladi. Tomlarga chiqib yig'ishtirib olgingiz keladi. Sababi sizda maqsad paydo bo'lyapti-da. Har oy hayotingizga shuncha miqdorda o'zingiz xohlagan pulni kirib kelishi uchun siz tozalovni amalga oshiryapsiz. Bu hissiy darajada bo'lyapti. Ya'ni tuyg'ularingiz bilan ishlayapsiz. Fikrlaringiz bilan ishlayapsiz. Va amaliyni ham ishlaysiz. Ham amalda bo'lsin, ham nazariy bo'lsin. Yozib chiqasiz. Har oy hayotimga shuncha pul kirib kelsa nimasi yomon deb sarlavha qo'yib, uni to'ldirasiz. Har oy hayotimga shuncha pul kirib kelishiga to'sqinlik qilayotgan o'y hayollarim deb yozasiz, uni yozasiz. Xullas, ertaga kamida 3 ta blok bilan ishlaymiz. Sarlavha qo'yiladi mana joyga. Dangasaligim, uxlab qolishim, erikishim, o'ylagan narsamni o'sha paytda amalga oshirmashim, sizga to'sqinlik qilayotganini yozib chiqasiz. Undan keyin bloklarni yozib chiqasiz. Pul qo'lni kirib, pul qanday kelsa shunday ketadi deb yozib chiqqaningizdan keyin uni orqasiga o'sha men aytgandek chiziqlarni chizishni boshlaysiz. Shunda e'tibor qaratasiz, har bitta pulga nisbatangi tuyg'ularingiz orqasiga chizayotgan chiziqlaringiz har xil chiqishni boshlaydi. Va buni siz o'tga tashlayotganingizda men ichimdagi barcha o'sha og'riqlarimni, bloklarimni qog'ozga chiqardim. Ichimni bo'shatdim. Endi bu og'riqlarimni, bloklarimni olov seni ixtiyoringga topshiraman. Sen buni eritib yubor deb olovga shunaqa koordinata beradi olovga. Shunda bularingiz o'sha ichingizdan chiqadi, qog'ozga tushadi va olovda erib yo'q bo'lib ketadi. Bu ham uchinchisi bo'lgan bo'lsa bu, ya'ni 3 ta narsa berdim. Keyingisi
Nima uchun sizga shuncha pul kerak yoki uy kerak? Moddiy narsaga qarayapmiz. Bugun moddiylik haqida gaplashamiz ekan. Nima uchun sizga uy kerak? Nima uchun sizga mashina kerak? Nima uchun sizga pul kerak? Nima uchun yangi ishga o'tishingiz kerak? Nima sababdan shu siz xohlagan narsa sizga kelishi kerak va siz u narsaga nima beryapsiz? Har oy menda 100 ming dollar pul kelishi uchun, borliq tomonidan menga 100 ming dollar pul kelishi uchun men o'zimdan nima beryapman? Shu savolni berasiz. Men shu inomarka mashinasini, Hondani olib minishim uchun nima uchun men buni minishim kerak? Yozib chiqasiz. Yozib chiqasiz va undan keyin o'tirib aytasiz. Menga shu mashina kelishi uchun men borliqqa nima beryapman? Siz qachonki, misol uchun men bu Redmi 11 Pro'imga minnatdor bo'lib, bunga og'riqni his qilmasdan, bunga bu telefonim orqali men o'zimni kamsitilgandek yoki zamondan orqada qolib ketgandek yoki hali yetilgandek yetilmagandek his qilmasligim uchun shu telefonda men o'zimni xotirjam, sevgida his qila olganimdan keyin, shu telefonimdan minnatdor bo'lishni boshlaganimdan keyin men yangi, misol uchun iPhone'da 16 chiqdimi hozir, misol uchun iPhone 16 ni olishimga o'zimga ruxsat beraman. Shunda nima bo'lyapti? Hech qanaqa og'riqlarsiz, hech qanaqa talablarsiz, hech qanaqa shartsizlarsiz men shunchaki iPhone 16 ni ishlatgim kelyapti. Tushunyapsizmi? Shartsizlikda bo'lgan tuyg'ularingiz, shartsizlikda bo'lgan hislaringiz, shartsizlikda bo'lgan harakatlaringiz sizni hayotingizga siz xohlagandan-da tezroq kirib kelishni boshlaydi. Siz yaratuvchiga ham shartsiz, shunchaki meni yagona yaratuvchim, men hozir shu telefonimdan minnatdorman. Shu 11 Pro Redmidan minnatdorman, tashakkurman. Juda ko'p ishlarimni amalga oshirdim. Juda ko'p insonlar bilan g'oyibona gaplashdim. Juda ko'p insonlarga yordam berishimga hissasini ko'rsatdi. Minnatdorman. Va men hozir yana o'zimda iPhone 16 bo'lishini xohlayman. Deb turib, xolis Alloh uchun deyiladi-yu, xuddi shunaqa xolis yaratgan egangizga tuyg'ularingizni shunaqa namoyon qilishni boshlaydi. Xuddi shunday. O'tirib olib gaplashsangiz ham bo'ladi. Allohim, men erimga shuncha harakat qilyapman, ilohiy ishlarni bajaryapman, oila a'zolarimga mehnat qilyapman. Bu mehnatingiz ilohiy, chunki siz bitta joningiz bilan 4 ta, 5 ta, kerak bo'lsa 8 ta odamga xizmat ko'rsatasiz. Yagona yaratuvchim, ilohiy xizmatim uchun farzandlarimni oq yuvib, oq tarab, ularni bemor bo'lib qolmasin deb harakat qilishim, bemor bo'lib qolganda ham ularga bor mehrimni berib, kerak bo'lsa uyqumdan kechib, kerak bo'lsa ochga qolibda qornimizni to'yg'izmay, bolani holatiga qarab o'tib ketamiz. Kerak bo'lsa o'zimdan ham kechib, o'zimdan ham shularni aziz bilib farzandlarimni qilayotgan har bir ilohiy mehnatlarim uchun, buningiz ham ilohiy. Bu farzandlaringizga qarayotganingiz ham bu ilohiy. Ya'ni yaratuvchi tomonidan siz bajaryapsiz. Yaratuvchi sizga ilhom berib qo'yapti. Agar sizda ilhom bo'lmasa, bu narsaga farzandingizni qarashga, ya'ni ilohiy mehrni berib qo'ymasa, siz qara olmaysiz. Siz birovni bolasini qara olasizmi? Begonani bolasini qara olmaysiz. Chunki sizda yot insonni farzandini qarashingiz uchun sizda ilohiy onalik mehri yo'q. Sizda faqat farzandlaringizga nisbatan ilohiy onalik mehri bor. Chunki siz uni
dunyoga keltirganingiz uchun, uni oq taraf katta qilishingiz uchun Alloh berib qo'ygan. Bu farzandlaringizni qarashi ham ilohiy qarashi. Shunda siz aytasiz, meni yagona yaratuvchim. Men sening ilohiy ilhomlantirishing, ilohiy ilhomlanishim orqali oila a'zolarimga mehnat qilyapman, ularni kirsitirig'ini yuvyapman, butun mehnatimni shartsizlikda bajaryapman. Kerak bo'lsa tunlari turmush o'rtog'imga ilohiy ayolligimni beryapman, ilohiy ayolligimni turmush o'rtog'imga beryapman. Shuncha qilgan xizmatlarim uchun sen orqali, turmush o'rtog'im orqali, yaqinlarim orqali va o'zimni qilayotgan mehnatim orqali har oy hayotimga shuncha pul kirib kelsin deb siz sanab o'tib aytib berasiz Allohga. Chunki Alloh aytyapti-da, so'ra deyapti. So'ra, men beraman deyapti. Nola, pushaymon bo'l, norozi bo'l, yig'la, doim arzlan, keyin beraman demayapti. So'ra, men beraman deyapti. Shunda siz aytasiz. Shunday qilib so'rashni o'rganishni boshlaysiz. Shunday o'tirasiz, his qilasiz, yolg'izsiz, his qilasiz. Alloh meni eshityapti. Men o'zimni eshitolmagan paytimda u meni eshityapti. Allohim meni yagona yaratuvchim deb uni nomini ulug'lab olib, uni nomini ulug'lab turib, keyin so'rashni boshlaysiz. Meni shuncha, ya'ni men shu qilayotgan ishlarim uchun, shu ilohiy vazifalarim uchun, shu ilohiy xizmatlarim uchun erim orqali, farzandlarim orqali, o'zimni kasbim orqali, sovg'a salomlar orqali ber. Siz so'rashga ham hijolat bo'lmang. Bemalol so'rang. Aytib deb yurib shunday xolis so'rang. Undan keyin 100 ta xohishlaringizni yozib chiqasiz. O'zi nima xohlayapsiz? Mashina olishni xohlayapman, uy olishni xohlayapman, chet elga borishni xohlayapman. O'zi 3 ta bo'ldi. Xo'sh, o'ylaysiz, yana nima xohlayapman? Yana nima xohlayapman? Keyin chiqadi yana. Farzandlarim men bu institutda o'qishini xohlayman, Misrga borishini xohlayman, Dubayda mamlakat bo'lishini xohlayman. Endi to'xtaydi. Yana savol berasiz. 100 ta bo'lish kerak, 100 ta bo'lish kerak. Shunda sizni men bu ongiz o'sha imkoniyat qidirishni boshlaydi. Yana nima yozsa ekan, yana nima qilsa ekan, o'sha ketishni boshlaydi. On kengayapti-da. Siz shu paytgacha eringizdan ko'ylak, kartoshka, piyoz, go'sht, bolalaringizga pampers yoki yana nimadirlar so'rab, ya'ni xohishlaringiz shu bo'lganda sizni bu paytgacha ishga borish, ishda sizga yaxshi muomala qilishi xohishingiz, oyligingiz ko'tarilishi xohishingizda, ya'ni shular bo'lgan. Endi siz bularni yozib bo'lganingizdan keyin o'sha ongingizdagi bori chiqadimi, yozganingizdan keyin o'sha tak, bu endi 10 ta bo'ldi, endi 20 ta bo'ldi, hali 80 ta yozishimiz kerak. On ketadi o'sha. 80 ta ketadi. Topadi, imkoniyat qidiradi, topadi, istaydi, kengayadi. Sizni mahallangizdan chiqadi, qo'shni shaharga o'tadi, qo'shni davlatlarga o'tadi, yana o'tadi, yana o'tadi. O'sha kengayib ketadi. Shunda ongingizda shunaqa kengayib ketadi. 100 ta xohishingizni yozganingizdan keyin siz xohlayapsiz, o'sha yozganingiz sari ong kengayib ketgandan keyin o'sha sizga tasavvur kelishni boshlayaptimi? Hozir shu paytda siz bilmaysiz-da nima xohlayotganingizni. Yozayotganingizni chiqishni boshlagandan keyin o'sha tasavvur paydo bo'ldimi, kartina paydo bo'ldimi? Ha, mana bunaqa, ha, manaqa, shuni ham xohlayman, ha, xohlayman. O'sha ketdimi, siz energiya berilib ketdingiz. Siz his-tuyg'ularga berilib ketdingiz, yozyapsiz-da.
chegara qo'ymaysiz. Dubayda o'sha shaxsiy mana bunaqa bo'lishini xohlayman. Shunda ketmasinda, aql ishlab ketmasin. Kallang joydami? Qayerda Dubay? Ol mahallangda bitta magazin ochib ol. Yoki bo'lmasa sentrda bitta magazin ochib ol. Qanaqa Dubayda gapiryapsan? Desa, yo'q, men xohlayman o'sha ketsinda, onga qo'yib bering. Ya'ni ongda fikr, xulosa, ongda aql, fikr, xulosalaringiz mujassamda ongda. Bu degani ong aql degani emas, ong fikr degani emas, ong xulosa degani emas. Ongda shunaqa narsa bor. Misol uchun avtomat mashinangiz deylik, avtomat mashinangiz bor. U mashinaga kir solib qo'yasizda, kir solib qo'yasiz, parashutni solib qo'yasiz. Shunda o'sha kiringizni nima yuvadi? Barabani yuvadimi? Yoki unga tushayotgan suv yuvadimi? Yoki bo'lmasam uni siqib berayotgan yuvadimi? Yoki tepasidagi kompyuter yuvadimi? Sizga qiziq emas, to'g'rimi? Sizga qiziq narsa o'sha avtomatdan kiringiz toza bo'lib chiqsa bo'ldi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Ongda xuddi shunaqa narsalar bor. Fikr bor, xulosa bor, aql bor. Aql fikrga, xulosaga javob beradi, bir-biriga javob beradi. Hamma umum bittasiga yani tushuntirishim qiyin bo'ldi aytganda. Yo'q, ong boshqa narsa-yu, aql boshqa narsa-yu deyapti. Yo'q. Aqlda shu narsalar bor. Shu uchalasi bir bo'lib turib nima qilishadi? Ishlaydi. Chunki ong ostidan yuqorida ular. Ong osti, ya'ni tashqari tanada bo'lsa, ya'ni pastda bo'lsa, chuqurlikda bo'lsa, ongiz mana bu nimangizda, kallangizda. Shuning uchun sizga shu uchalasini ishlashingiz muhim. Ishlayotganingizda, ya'ni xulqingiz o'zgarishi ham shularga bog'liq. Siz xulqingizni o'zgartirish uchun fikrlaringizni o'zgartirishni boshlaysiz. Uni yozyapsiz, chizyapsiz, harakat qilyapsiz, intilyapsiz, nimadirlar qilyapsiz. Menga baqirma degan, menga g'iybat qilma degan, gapga ro'za tut degan, o'zi siz o'zingizni tiyishni boshlab yetgan paytingizda sizda o'z-o'zidan xulq, atvor o'zgarishni boshlaydi. Chunki siz odatda sizga yoqmagan vaziyat bo'lganda siz baqirib tashlagansiz. Shunda sizga buyruq kelyapti. Agar sen karma, DNK, hammasini yopmoqchi bo'lsang, sen xulqingni o'zgartir. Eng oson, eng samarali yo'l xulqingni o'zgartir degan sizga buyruq kelyapti. Shunda u buyruq kelgandan keyin sizda fikr paydo bo'lishi kerak-da, bu narsaga amal qilishingiz uchun. Xatak, men xulqimni o'zgartirishim uchun gapirmashim kerak ekan, ro'za tutishim kerak ekan, g'iybat qilmashim kerak ekan. Shunda menda o'zgarish bo'lar ekan. Shunda menda hayotim yaxshi bo'lib ketar ekan, erim bilan munosabatim yaxshi bo'lib ketar ekan, xohlagan marralarimga chiqa olar ekanman deb o'sha fikr qilishni boshladingizmi? O'ylab o'tiribsizda, fikr ketyapti. Undan keyin ha, bo'ldi. Men ertadan hech narsa qilmayman. Ro'za tutaman, aytganlarini qilaman, men bajaraman. O'zi sizda xulosa paydo bo'ldi. Undan keyin aql harakatga tushishni boshlaydi. Aqlan harakat qilasiz. Tak, baqiryaptimi birov? Aql ishlaydi. Esingdami? Biz yaxshi narsaga erishishimiz uchun, hayotimizda xohlagan narsalarga erishishimiz uchun biz hozir indamay turishimiz kerak. O'sha aql ishlab turibdi-da bu yerda. Aql ishlab turibdi, sizni baqirtirmayapti, sizni gullaytirmayapti, sizni g'azabingizni chiqartirmay turibdi. Aql sizni ushlab turibdi, aqlda turibsiz. Oldinlari aql ketardida, aql o'chardi-da, hayvoniy tuyg'ularingiz uyg'onib ketardi, bida qilib, ovcharka bo'lib, anakonda bo'lib, zahar bo'lib, xullaski nimadir bo'lsangiz bo'lib yurgansiz. Chunki bu hislatlaringiz sizda bor bo'lgan, ichingizda bor bo'lgan.
qayerdan kelgan bo'lsa ham sizda bor bo'lgan. Shu uchun u sizdan chiqqan. Tushunyapsizmi? Shu narsa chiqqan sizdan. Siz yozyapsiz, chizyapsiz, eshityapsiz, ro'za tutyapsiz, kam gapiryapsiz, g'iybat qilmayapsiz, rezinka taqib olinglar degan ma'no. O'sha g'iybatni boshladingizmi tortib olasiz. Tanaga og'riq boradi, aqlga ketadi signal. Biz g'iybat qilib qo'ydik, shu uchun biz o'sha nima bo'ldik. Shunday qilib aql sizni mana bu tanangizni jismoniy hayotingizda, real hayotingizda sizni o'rningizni, tabaqangizni belgilashni boshlaydi. Tabaqa tarafdan o'sishni boshlaydi. Siz bu yoqda ham his tuyg'ularingiz bilan ishlayapsiz. Ham ruhan, ham aqlan, ham qalban. Uchalasi mujassam bo'lgandan keyin, uchalasi bilan teng ishlaganingizdan keyin sizdagi hamma savollar, ajdodlaringizdan kelayotgan barcha savollar, gendan o'tgan barcha savollar yopiladi. Tushuntirib bera oldimmi? Yetkazib bera oldimmi? Men unaqa 6 oylab, 3 oylabda kurs qilib olib, hammanglarni mag'zinglarda ezib, bu ammangdan kelgan ekan, bu katta xolangdan kelgan ekan, voy deb o'tirishim mumkin edi. Lekin yaqindan beri menda shunaqa narsa uyg'ondida. Xo'sh, endi nima qilish kerak degan narsa uyg'ondida menda. Xo'sh, endi nima qilish kerak? Hamma yo'q ma'lumot, hamma ma'lumot beradi. Xo'sh, nima qilish kerak? Xo'sh, kim savolga javob beradi? Xo'sh, nima qilish kerak? Bo'p, nima qilish kerak? Shunaqa ekan, bilyapmiz, yoqlab oldik. Nima qilaylik endi-da? Shuni men bir haftaning ichida nima deydi, laham go'shtlaridan kesib beryapman-da. Nima qilasiz? Suyagini, iligini nima qilasiz uni? Shu laham go'shtni oling-da. Shunday foydalaning-da o'shandan. Uni voymoy et ekan, mana u tuk ekan, mana bu nimasi ekan deb uni o'rganib o'tirmasdan, tirkilamasdan. Bu o'sha hayotimiz og'irlashgandek bo'lib qoldi-da. O'zi biz ketyapmiz-da. Menda shunaqa vaziyat bo'lganki, shunaqangi bir nohaqlikka uchraganman-da. O'zim kutmagan insonimda, shunaqa yaxshi ko'rgan insonimda shunaqa nohaqlikka uchraganman. Tanimaganman-da, tanimay qolganman-da buni. Nahotki deganman-da, bu boshqa inson deganman-da. U insonni qilgan harakati orqali men kerak bo'lsa 100 marta o'lib, 100 marta tirilganman-da. O'sha bitta zarbadan million marta o'lib tirilganman-da. Har kuni yig'layman. Psixologik mana bu aqldan ozish boshlangan menda. Men chachim antina bo'lib qolyapman, qatishib oldim. Tashqaridan o'zimni ushlab turibman. Ichimda jinni bor-da, telba bor, albatta bor. Esini yo'qotib qo'ygan bor ichimda. Haligini bosish uchun, haligini yuzaga chiqarmaslik uchun harakat qilganim sari bo'lmaydi-da. Shunaqangi bir o'ta nafrat shunaqa uyg'onyapti-da, nafrat butun tanamda nafrat qaynayapti. Yegan narsamda halovat yo'q, xotirjam yo'q. Uyini yoqaman, o'ltiraman uni. Men bunaqa qilaman, shunaqa vahshiy narsalar kelyapti-da mening ichimdan. Nima qilganman? Xullas bitta kuklani olganman, kuklani emas, xullas bitta materialni olganman-da, bitta suribda olganman-da, haligini buklab turib, odamcha qilib-da bo'ynini bo'g'ib, bunaqa qilsangiz, latta kuklaga o'xshab qolganda, nima qilib tikkanman.
endi bir materialdan shunday qilib tikkanman-da. Keyin haligi nima xullas asha yoqtirmagan уже menga nohaqlik qilgan odamni nimasiga qo'yib qo'yganman uyiga. Что bilsin. Bu issiq sovuq qildida. Qo'rqitmoqchi bo'lganman. Nimadir qilish kerak-da, bu nafratni yashirish uchun nimadir qilishim kerak edi-da. O't qo'ygim keladi. Hatto rostman haligi bu o'ltiribmanman, hozir seni o'ltiraman emas. Rostman o'ltirib qo'ygim kelganda. Shunaqa karma ko'tarilib ketgan-da. Shunaqa og'riqlar ko'tarilib ketgan. Oxiri o'zimni bosish uchun shuni qilganman. Qo'yib qo'ygan. Keyin uni bildirish uchun uni tanishlariga, birovlarga aytib, buyog'ingni qarab qo'y, o'sha Malika opa anaqa baxshini yanida yuruvdi deb aytmaysanmi deb o'sha birovga aytyapman. O'zim qilgan narsamni haligilar qo'rqitish uchun yana fantaj deydimi ular, shunaqa fantaziya ishlab ketyapti-da. Shunaqa qilib aytsam, qo'ying opa deb qaradi u ham. Qo'ying opa deb qaradi. Rostdan bormadingizmi deb u ham aytyapti-da. Yo'q, o'zim qildim, bosolmayapman o'zimni deb. Uyimizdagi shunaqa katta tog'orada bir tog'ora siniq idish nima qilganman. Haligi idishlarni olib ashlar tomonga otganman-da. Sharaq shuruq qo'limga nima kirsa otyapman-da idishlarni. Nafrat shunaqa ko'tarilyapti-da. Ham o'zim ustimda ishlayapman, ham nafrat chiqyapti. Dushga kiraman, suvni ochaman, suvga ulanaman. Dod deb yig'layman. Mashetim parchalanib ketayotgandek yig'layman. Qonlarim shunaqa parchalanib ketayotgandek yig'layman. Dod deb yig'layman. Chiqib ketmayapti. Tashqaridan qarasangiz menga hamma yog'im joyida, hamma havas qiladi menga. Hamma misol uchun o'zganda kamda menga o'xshagan erkin ayollar menda borda, mendagi holatni orzu qiladigan ayollar juda ko'p tashqaridan qaraganda. Lekin ich tamom tugagan. Xullas bosilmadi. Shunda men qarmaga o'tishni boshladim. Qarmaga o'tdim. Ishlashga o'tdim. O'sha 3, 4, 5 oylar bo'lib ketyapti-da. Bu narsa tugamayapti. Bu nafrat ketmayapti mendan. Qalb og'rigan, qalb sevgan insoningizdan nafratlanarkansiz-da. Agar uni sevmasangiz, uni yaxshi ko'rmasangiz, uni hurmat qila olmasangiz, uni qandaydir hayotingizda o'z o'rnini yarata olmasangiz, u inson qilgan nohaqliklari shunday maktan nari bo'lib ketaverar ekan, shunday kelarkanda ketaverar ekan. Siz mana shu jigarlaringiz, yaxshi ko'rgan qadrdonlaringizda, misol ota-onalarda shulardan olgan zarbalaringiz bu ichingizga o'tib ketar ekanda, butun taningizni zirqiratib tashlar ekan. Shunda men haqiqiy nafrat nimaligini o'shanda his qilganman-da. Nafratni keyin o'zim bilan ishlagan paytimda karmaga o'tganmiz. O'sha qatag'on davrlarida o'sha men o'sha insonni do'sti bo'lar ekanman va o'sha do'stim bilan shunaqa inoq do'st bo'lar ekanmizda va men o'sha sotqinlar bilan tilimni biriktirib olib turib, o'sha do'stimni sotib qo'yar ekanman. Nohaqlik qilib qo'yar ekanman-da va o'sha do'stimni o'sha hibsga olib, uni qaysidir bir mamlakatga anaqa quvg'in qilib olib ketishar ekan. Shu narsani qarang, umuman kutmaysiz-da. Shunaqa paytda
menga do'stim deb ishonganda, yaxshi ko'rgan, ya'ni inoq bo'lganmizda, ya'ni men ham erkak, u ham erkak bo'lgan. Shunda men o'shani sotarkanman-da, sotib qo'yarkanman. Unga nisbatan nohaqlik qilganman. Unga nisbatan shunaqangi bir adolatsizlik qilganman. Xuddi shu adolatsizlikni, xuddi shu nohaqlikni men his qilganman. Nima uchun menga bunday qildi? Nima sababdan menga bunday qildi? Topolmayapman. Javob yo'q. U menga nohaqlik qildi. Nimaga ketyapti-da, bu hayotda yo'q-da javob. Shunaqa qilganidan shu uchun emas. Yo'q, bu hayotda javob yo'q. Shunda o'sha karmaga o'tganimizdan keyin, uni ishlaganimizdan keyin yengillaganman. Yengillaganimdan keyin, baribir hayot ko'rib turibsiz. Yana og'riq chiqadi. Oldingichalik emas, og'riq chiqyapti-da. Qalb sinib ketganda og'riq chiqadi. Ko'rganimda og'riq chiqadi yoki u haqida eshitganimda yoki umuman esimga kelib qolganda og'riq chiqadi. Men bu joy og'riveradi. Shunda men o'tirib olib ishlaganman. O'zim bilan ishlaganman. Seni bu og'rig'ing eng chiroyli og'riq deganman o'zimga. Tushunyapsizmi? O'zingizga o'zingiz yordam berasiz. O'zingizga o'zingiz. Men o'sha karmaga o'tib, o'sha holat bilan ishlash uchun $150 pul to'laganman. Bu hayotda unga xoinligimni bilishim uchun $150 pul to'lab, o'shani bilib kelganman. Ko'ryapsizmi? Shundan keyin yengillaganmi, qolganda o'tirib olib o'zim bilan ishlaganman. Eng chiroyli dard bu. Malika, his qil, eng chiroyli dard. Sen bu dardni, bu iztirob, bu og'riqni farzanding orqali ko'rmayapsan. Ota-onang orqali, jigarlaring orqali, turmush o'rtog'ing orqali ko'rmayapsan. Yaqinlaring orqali ko'rmayapsan. Bu umuman boshqa inson. Boshqa inson, umuman yot odamdan ko'ryapsan. Sen bu dardingni sev-da, haligi nima aytadi? O'sha dardingni sev deb berishni boshlaganman o'zimga. Agar siz hozir meni tinglash bilan birga o'zingizni his qiling. Sizda ham bor-da shu og'riq. Dardingni sev deyishni boshlaganman. Shunda ichimdan chiqadi. Nimaga sevarkanman dardimni? Shuncha azob berdi-yu, shuncha qiynaldi-yu, nima uchun bunday qiladi? Yana ketyapti-da. Yo'q. Sabab topaverasiz-da. Onga isbot topib berasiz. Mana uchun shunday qildi. Mana uni uchun shunday qildi. Nima yo'qotding? Ayt, nima yo'qotding shu og'riqda? Xo'sh, yo'qotibsan. Bu seni joningdan azizmidi? Shu seni eng yaqin, sen uchun qadrliklaringdan azizmidi sen yo'qotgan narsa? Xo'p, sog'ligingni yo'qotibsan. Uni tiklash mumkinmi? Mumkin. Pullaringni yo'qotibsan. Uni topish mumkinmi? Ha, mumkin. Nima yo'qotding? O'sha o'zingizga bera olasizda. Sev. Shu dardingni agar sevmasang, shu dardingni agar sen hozir qabul qilmasang, bu dardga o'sha sen qabul haqiqatdan sen qabul qila olmaydigan og'riqni senga berib qo'yishidan qo'rq. Tushunyapsizmi? Sen o'sha og'riq, sen qabul qila olmaydigan og'riqni yaratgan senga berib qo'yishidan qo'rq. Buni qabul qilsa bo'ladi. Sen bu yukni ko'tara olasanki, Robbing seni zimmangga yuklagan va bu orqali senga nimadir demoqchi bo'lgan. Juda ko'p narsalarni berdi senga shu orqali. Xo'sh, shu og'riqdan keyin nima yutuqqa erishding? Topiladi. O'ylaysiz, topasiz. Shundan keyin qaddimni tutishni boshladim. Hurmat qilishni boshladim. Yana nima qilding? Top. Siz ko'rsatishni boshlayapsiz, fikr qilishni boshlayapsiz, xulosa qilishni boshlayapsiz. Shundan keyin shunaqa bo'ladi. Уже yana ego chiqadi-da. Kallang joyidami? Nima uni qabul qilyapsan? U seni manaqa qildi-yu. Shunda egoni bosadi.
xulq atvoringizni, xarakteringizni o'zgartirish uchun sabablar bir dunyo topib chiqasiz o'zingiz bilan. Xulqingizni o'zgartirish uchun. Oxir oqibat shunga o'tdimki, meni yagona yaratuvchim meni shu og'rig'imni o'zingni ilohiy sevging bilan to'yintir. Og'riq butun tanamda chiqishni boshlaganda aytaman. Yagona yaratuvchim, shu og'rig'imni sevging bilan to'yintir. Shunga nisbatangi shu his-tuyg'uyimni sevging bilan to'yintir. Shuni to'yintirishni boshlaganimdan keyin menda o'sha insonga nisbatan o'sha samimiy, oddiy tuyg'ular boshlandida. Oddiy men uchun. Ba'zida o'sha og'riq ko'tarilib ketsa, men yaratuvchiga aytaman. Yagona yaratuvchim, shu hislarimni sevging bilan to'yintir. Shu tuyg'ularimni sevging bilan to'yintir. Shu nafratimni sevging bilan to'yintir. To'yintiraman. O'sha bo'ldi, esimdan chiqib ketadi. Inson bir vaqtning o'zida ikkita hisni his qila olmaydi-da. Siz nafrat ko'tarilindimi, og'riq ko'tarilindimi, siz Xuonga murojaat qilishni boshlaysiz-da, buni bosib qo'ying. Shunda siz men buni his qilishni boshlaysiz, bu bosilib qoladi. Boshqa narsaga chalg'ib ketasiz, yaratuvchiga yuzlandingiz. Qachon bo'ladi, nur tushyaptimi, qayerga yetdi, qani, bosilyaptimi deb o'tirmaysiz, kontrol qilmaysiz. Siz kislorodni qabul qilasizmi? Kiryapti. Tomog'imga yetdi. O'pkamga tushdi. Miyamga yetmayapti. Qilib chuqurroq nafas olmaysiz. Siz o'tirib, mana men qancha kislorodni yutib, qanchasini chiqaryapman, men o'ylab o'tiryapmanmi, hisoblayapmanmi? Yo'q. Xuddi shunaqa murojaat qilasiz yaratuvchiga ham. Xuddi shunaqa murojaat qilasiz uni sevgisiga. Va shunday qilib sizdagi holat o'zgarishni boshlaydi. Holatlar o'zgargandan keyin sizni gap so'zingiz, xarakterlaringiz, o'zingizni tutishingiz, o'sha yangi narsalar boshlangandan keyin qolib ketadi. Va bu o'sha og'rig'imga sababan meni opa dadam bir ayolni yaxshi ko'rgan. Keyin uni oilasidagilar o'sha eshon dadamlar olib bermagan. Olib bermagandan keyin ya'ni o'sha babushkam uylangandan keyin u ayol shu go'hutlarga borib bir sevat qahlamami nimadir qilib kelar ekanda, o'sha go'hutlarga o'qitib kelar ekan. Ular ajrashtirib olmoqchi bo'lib. Yana nimadir qilib kelar ekan undan tashqari. Shunda o'sha narsani dadam yemaydi-kanda, o'sha opa dadam yemaydi-kanda, eshon dadam yeb qo'yar ekan o'sha narsani. Keyin hojatxonaga borib kelay deydi-kanda, hojatxonaga ham borib o'sha narsani tashlab kelar ekan. Ikkinchi narsasini. Shundan keyin o'sha eshon dadam opamni, endi babushkamiz opa degan deb o'rganganimizda, o'sha opamni shunaqa yomon ko'rib qolar ekanda. O'ltiraman men seni deb o'sha shunaqa quturar ekanda, o'sha opamni ko'rganda quturib ketaverar. Hojatxonaga borganda ham mana shu yerda nimadir bor, shu yerda kavlash kerak. Shu yerdan bir narsa bor deyar ekan. Chunki opa dadammi, o'sha eshon dadammi juda ham bir ilmi kuchli bo'lgan, juda ham bir mustahkam bo'lganda ilmi. Televizor o'chib shunday qilar ekanda, shundan keyin o'sha 1952-yillari O'zbekistondan Qirg'izistonga
o'tishar ekan. To o'lgunicha o'sha Eshon dadamiz opamizni yomon ko'rib o'sgan ekan. Kelganda urush janjallar qilib ketarkan. Yana kelgan u opa dadam bitta yolg'iz o'g'il bo'lganligi uchun ikkinchi o'g'lini o'sha dadasiga berar ekan. Shu o'g'ilni ya'ni katta qilib, shu bolam sizlarni boqadi deb shu o'g'lini berar ekan. Shunday qilib to umri tugagunicha alohida yashashganda ular. Chunki oilani endi u paytda oila qadrli bo'lganda, oilani qadrlash uchun o'sha opam bilan opa dadam Qirg'izistonga o'sha Qo'chqarataga kelar ekan. Qo'chqarata 1952-yili barpo bo'lganda, shu paytda Qo'chqarata ochilgan. Nima demoqchiman? O'sha shu narsalar ham borda nimada? Shularni ham shunaqa qilib, ya'ni men o'tab to'lab berganman deb o'ylayman, qaysidir ma'noda. Hozir men sizga aytib bergan o'sha nafratim 2 yillik hayotimni oxir oqibat sevgiga to'yintirish bilan yakunlandimda. Sevgiga to'yintirdim, hurmat qilishni boshladim, tushunishni boshladim, kechirishlarni boshladim. Shunaqa qilish bilan boshladim. Shu uchun sizlarga bundan keyingiga ham hech qachon yopishib qolmang. Gen ekan, ajdod ekan, karma ekan deb. Xo'sh, menda shunaqa ekan, endi nima qilay deb turib, faqat yagona yaratuvchiga murojaat qilasiz. Chunki bundan buyog'iga hamma narsa juda tez ishlaydi. Hamma narsa juda tez fursatda hayotingizga kirib kelishni boshlaydi. Faqat u uchun siz ongingiz bilan zo'r ishlab olishingiz kerak. Tushuntirib bera oldimmi? Bugungi darsimiz tushunarli bo'ldimi? Sababi yangi kirganlar ham borligi uchunmi, bilmayman. Shunaqa dars o'tdim. O'tgan darslarni eshitib qaytalab olishlar. Voy xudoyim, shu lugatim ham burilib ketyapti-da. Qaytalab olishlar. Ey xudoyim, xullas kelam shunaqa. Tushundinglarmi meni? Bugun rosa tutildim. Malikaxon, assalomu Au, alaykum. bor. Ko'zingni yumib yotsang uxlaysan, balki uyasdan kiryapti. Opa dadamiz o'shanda yeganmi, shuni tushunmay qoldim. Kamera nimaga o'chirib qo'ydingiz? Golsiz.